muborakbod etamiz. Rahmat, rahmat. Agelinga mana bu tug'ilgan kuningiz emas. Shoshmang, shoshmang. Aniqlik kiritaylik. Hozir ismingiz Shahzodmi? Ha, Shahzod. Ha. Siz degan o'rtog'im ham bor. Samarqandni payarig'idan. Aha. Xo'p, bizga xabar yo'llaganlar, qo'ng'iroq qilib tabriklab qo'ying shu Shahzod do'stimni deb. Yoki o'rtoqlar adashgan. Menimcha tug'ilgan kuningiz ho'p sizni. Usmonjonga qayta qo'ng'iroq qilishimiz kerak bilmasam. Shahzod, uydagi yaqinlar bormi? Yaqinlar bor. Ha, bitta so'rang qani yaqinlardan. Balki tug'ilgan kunda rostdan. To'xting. Hujjatimni qarab ko'ring. Voy. Yaqinlardan so'rangchi. Qarang, qarang, hujjatni ham qarang. Ketdilar hujjatga qarab. Alo. Shahzodjon, nima bo'ldi? Aka, bu 3-chi maymi? Ha? 3-chi may? Haftaning chorshanba kuni. Ha, bugun tug'ilgan kuningiz. Ha, aytdim-ku, tabriklaymiz. Sal qolsa majburlab bugun sizni tug'ilgan kuningiz qilmoqchi edik bugun. Ey, rahmat sizlarga eslatganingiz uchun. Ha, yaxshi. 3-chi may sanasini eslab qoling. O'zi ismingiz esingizdami o'zingizni? Ha, uzr lekin savol. Ha, ha. Unutmang, 3-chi may.